Shahbozga hozir hakam sariq kartochka ko'rsatdi. Men tush uzmagan edi, yana bilmadim. Marat Bekmayev. Jarima maydoniga bu darvozaga zarba va gol! Voh, qanday zarba! Uhuhu! Sug'diyona hisobni oldinga chiqib olmoqda. Menimcha zarba yo'llagan futbolchining o'zi ham to'p darvozaga kirishini kutmagandi. Kutmagandi. Finalga teng o'yin. Doniyormi? Keling qadrli do'stlar. Takroran ko'raylik. Oh. Darvozabonning ham xatosi bor, oldinga chiqib ketdi. O'tkirbek Yusupov. Doniyor Abdumannopov. Darvoza ustuni orqali to'pni ichkariga kiritayapti. Kutilmagan gol, kutilmagan yakun. Chi yarim himoyada yuribdi. Jamoaga mana shu nuqtada yordam berayapti. Jasur Jaloliddinovdan zo'r harakat. Qanotga pas. Kamolov orqaroqqa. Jaloliddinov. Rahimqulov. Zarba kerak, zarba! Dahshatli gol! Oh-oh-oh! Doniyor Abdumannopov o'yindagi bor alamini mana shu zarbaga joylashtirdi.